Assalomu alaykum kanalimiz kuzatuvchilari. Mana bugun biz navbatdagi TT480 traktorimizni Buxoroga jo'natyapmiz. Adham aka, tanishganimdan xursandman. Yaxshi kunlaringizga xizmat qilsin traktorlarimiz. Endi o'zingizni ozgina tanishtirib yuborasiz kuzatuvchilarimizga endi. Biza Buxoro viloyat Bo'pken tumani Muhammad Ahad fermer xo'jaligi biza. Mana Uzkesh mas bilan shartnoma qilib, mikrolizing asosida mana shu TT480 traktorni oldik. Sizlarga ham xizmatlar uchun katta rahmat. Sog' bo'linglar. Rahmat, yaxshi kunlaringizga buyursin. Mana akamiz mana mikrolizing orqali oldilar mana Buxoroga, xudo xolasa. Shoshilinglar, mana sanoqli qoldi traktorlarimiz, aksiya davom etyapti. Mana frezer ham qo'shib berdik, mana akamiz talablariga ko'ra. Shoshilib qolinglar. Rahmat kattakon, sog' bo'ling, yaxshi kunlarga xizmat qilsin.